Ulug'lanishda Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi kitob qaysi? Ulug'lanishda Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turadigan kitob Hadislar kitobi. Hadislar kitobi kim yozgan va nomi qanday? Imom Buxoriy. Sahih hadislar kitobi. Payg'ambarlar shu hadis kitobi, hadis deb naql qilamiz endi. Sahih Buxoriy ya'ni. Ha, Buxoriy. Imom al-Buxoriyning Jomi al-Sahih kitobi. Buxoriylik, Imom Buxoriy kitobi. Chor harf kalomay, bilmayman o'zbekchasini, o'sha kitobdir. Ulug'lanishda Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi kitob qaysi? Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda bilmadim. İmam al-Buxoriyda hadislər toplam. İmam Buxoriyinin sahih hadisi. Ulug'lanishda Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi kitob İmam al-Buxoriyning al-Jami' as-Sahih hadislər toplamidir.